Poytaxtimizda tinchlik va bag'rikenglik va ilm ma'rifat yo'li birinchi xalqaro islom sivilizatsiyasi forumi o'z ishini boshladi. Forum avvalida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining anjuman ishtirokchilariga yo'llagan tabrigi o'qib eshittirildi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi diniy ma'rifiy masalalar bo'yicha departamenti boshlig'i Muzaffar Komilov, Islom sivilizatsiyasi markazi direktori Firdavs Abduxoliqov davlatimiz rahbari tomonidan mamlakatimizda keyingi 10 yil davomida ilmiy ma'naviy merosni asrash, uning mohiyatini dunyoga keng targ'ib etish borasida ulkan tashabbuslar ilgari surilayotgani va ular o'zining ijobiy natijalarini berayotganini ta'kidlab o'tdi. Muhtaram Prezidentimiz o'z murojaatlarida muhim masalalarga alohida e'tibor qaratib, birinchi xalqaro islom sivilizatsiyasi forumini islom dunyosining boy merosini o'rganish va xalqaro hamkorlikni rivojlantirishga xizmat qiladigan global maydonga aylantirish g'oyasini ilgari surdilar. Biz bugun aynan shu nufuzli maydondan turib, islom sivilizatsiyasi ilm, fan, kashfiyotlar, madaniyat va ma'rifat taraqqiyotiga beqiyos hissa qo'shgan buyuk sivilizatsiya ekanligini yarim bir bor namoyon etishimiz lozim. Forumda misrlik o'zbekshunos olim Ahmad Tarobik Shavkat Mirziyoyev va Yangi O'zbekiston nomli asarini taqdimot qiladi. Bu kitob Shavkat Mirziyoyev va Yangi O'zbekiston deb nomlangan. Unda men O'zbekistonning prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligidagi taraqqiyot tajribasini yoritaman. O'zbekiston nafaqat islom olami, balki butun insoniyat uchun sivilizatsion va ma'rifiy nur taratayotgan markazdir. Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Zamaxshariy, Imom Kaffol Shoshi, Hazrati Imom va boshqalar islom sivilizatsiyasi rivojiga ulkan hissa qo'shgan. Men ushbu kitoblar orqali O'zbekistonning bunyodkorlik, sivilizatsiyasi va modernizatsiya tajribasini, islomiy qadriyatlarini saqlab qolgan holda taraqqiyot yo'lini yana bir bor butun dunyoga yetkazishga harakat qilaman. Dunyoning yillikdan ortiq mamlakatlaridan kelgan islomshunos olimlar islom sivilizatsiyasining jahon ilm fani, madaniyati va ma'naviyati taraqqiyotiga beqiyos hissasi haqida o'z fikrlarini aytib o'tishdi. Avvalo O'zbekiston hukumatiga Toshkent shahrida ilk xalqaro islom sivilizatsiyasi forumini yuksak saviyada tashkil etgani uchun samimiy minnatdorchiligim va chuqur ehtiromimni izhor etmoqchiman. Anjumanning mavzusi ham juda muhim. Biz islom sivilizatsiyasi haqida fikr almashdik, uning o'tmishi, buguni va kelajagi xususida muloqot qildik. Men ishonamanki, O'zbekiston zamini Abu Rayhon Beruniy, Muhammad al-Xorazmiy, Imom at-Termiziy, Imom Buxoriy va boshqa ko'plab buyuk allomalarni yetishtirgan muborak yurtdir. Kelinglar, barchamiz birgalikda hamkorlik qilaylik. Biz Malayziya tomonidan O'zbekistonning go'zalligini yanada chuqurroq kashf etishni, shuningdek dunyodagi eng yirik islom muzeylaridan biri bo'lishi kutilgan Islom sivilizatsiyasi markazi bilan yaqindan tanishishni intiqlik bilan kutamiz. Xalqaro anjuman doirasida Termiz shahrida Termiz hadis maktabi, allomalar merosi va zamonaviy tadqiqotlar mavzusidagi konferensiya ham bo'lib o'tadi. Biz o'z davrida yashab o'tgan Imom Termiziy, Hakim Termiziy va boshqa Termiziy allomalar ilmiy merosiga konferensiyada alohida e'tibor qaratiladi va ularning bugungi kundagi ahamiyati va bugungi kundagi dolzarbligi masalalari muhokama qilinishi konferensiyada rejalashtirilyapti. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan juda katta bir g'oya bor edi. Bu aynan islom dinini ma'rifat dini ekanligi, ilm dini ekanligini biz butun dunyoga tarannum qilishimiz kerak va buni butun dunyoga eshittirishimiz kerak. Forum doirasida islom sivilizatsiyasi markazi yuragi bo'lmish Qur'on zalida islom nuri durdonalari ko'rgazmasi ochildi. Ko'rgazma orqali O'zbekiston hududida shakllangan boy islomiy durdonalar, buyuk allomalarning ilmiy ma'naviy merosi, noyob qo'lyozmalar, Qur'on nusxalari, xattotlik, miniatyura san'ati, amaliy bezak san'ati hamda madaniy boyliklar zamonaviy muzey texnologiyalari asosida taqdim etilgan. Xalqaro anjuman doirasida 4 ta konferensiya, shuningdek islom sivilizatsiyasi markazi faoliyati bilan bog'liq 10 dan ortiq loyihalar taqdimoti bo'lishi kutilmoqda. Bu haqida keyingi dasturlarimizda batafsil ma'lumot beramiz. Ruxsora G'afurova, Sirojiddin Hoshimjonov, Hudud informatsion dasturi uchun.